Assalomu alaykum azizlar, charchamang, savollaringiz yaxshimi? Bugun bir akamiz O'zbekistondan uchib keladigandilar. Shu akamizni kutib olish uchun ketyapman. Va bir ikkita narsalar bilan tanishtirib o'tmoqchiman sizlarni. Hop. Vilniusga mana shaxsan men o'zim kelib qo'ngan mahalim sherigim bilan, yaxshi sherigim bor edi. Sherigim bilan ozgina aeroportda turib qolganmiz. Chunki bizni kutib oladigan inson yo'q, tanish bilish yo'q, begona shahar, begona insonlar. Nima qilishga hayron bo'lib qolganmiz. Men tanish bilishlar bor edi, ularga qo'ng'iroq qilganmiz, ular bilan aloqani aloqalasha olmaganmiz. Va o'zimiz top kelishga harakat qilganmiz. Doim bir narsani esdan chiqarmanglar. Begona shaharga kelganingizda o'sha joyi pul birligidan mayda pul bo'lsin. Chunki xoh avtobusda, xoh taksida kelganingiz bilan mayda pul kerak bo'lar ekan. Biz yirik pulda bo'lgan yonimizda va avtobusga chiqqanmiz. Avtobusda bu yerda naqd pul kam olar ekan. Asosan karta. Hop, hozir o'sha karta yonimda bor edi. Endi oldik. Hozir. Xo'sh, hozir chiqaray. Keyin qolganini aytib berib ketaman. Oh, mana topdim. Hop, karta ko'payib ketar ekan cho'nchagingizda bir ikki kelsangiz. Har xil propusklar, kirish, eshiklarni kalitlari, ular ham hammasi plastik ko'rinishida. Mana azizlar, shunaqa karta, avtobus proyezdnoy. Ha, o'zimizda Toshkentda ham bor bunaqalardan. Shunaqa karta olsangiz yaxshi. Nur ustiga alo nur. Endi birinchi kelgan odam qandoq buna narsalarni tushunadi, buna narsalarni biladi. Ha, mana o'zimiz tajribadan o'tdi. Keyin shunday bo'ldiki, yo'nalishimizni bildik, qaysi tomonga yurishimiz kerakligini va qaysi avtobusga o'tirishimiz kerakligini bildik va chiqdik sherigim bilan. Chiqdik, u yerda o'tirgan ayollardan ruschalab so'radik, qaysi bekatga qanaqa borishimiz kerakligi va ular qayga borishimiz kerakligini bilishar ekan. Asosan o'zbeklar qayga kelishni ham bilar ekan ular. Sizlar dedi, mana bu bekatda tushasizlar deb ko'rsatdi. Avtobus haydovchisiga borib 20 yevro pul berdim. Endi pulimiz yo'q, yo'l haqqini to'lashimiz kerak. Qiziq voqea bo'ldi. Avtobus yo'lovchisi menga dedi, mayda kerak dedi, mayda pulim yo'q dedi. Keyin aytdimki, menda ham mayda pul yo'q dedim. Qandoq to'layman desam, bilmayman, bilet sot dedi. Bilet sot dedi, keyin hayron bo'ldim. Nima qilishimni bilmay turibman. Eshiklar qarasam bekilishni boshlayapti. Sherigim narsalarini olib tushgan. Meni ham narsalarimni olib tushdi. Lekin avtobus yuraman deb turibdi. Keyin nag'da o'tirgan o'ris ayollar to'lamay tushib ketaveringlar deyishdi. Qonun buzishimiz keyin Yevropaniki birinchi qadamimiz o'sha avtobusga pul to'lamay tushib ketishimiz bilan boshlandi. Endi buni biz xohlab qilmadik. Biz majbur bo'ldik. Tushmasak yana bo'lmaydi. Shunaqa holat bo'ldi. Shuning uchun doim endi tanish bilishlardan bo'lsa yoki shu aeroport atrofidagi birorta do'kondan pulni maydalatib olishni tavsiya qilamiz. Shunaqa holat bo'lmasligi uchun. Avtobus 1 yevro. Agar kartadan to'lasangiz 65 sent. 90 sentligi ham bor. Hop, 90 sentligiga 90 minut yurasiz, vaqt belgilab qo'yilgan. Birinchi avtobusdan ikkinchi avtobusga o'tganingizda o'sha vaqt hisobida ketaveradi. Kartangizdan yechib olmaydi. Chunki vaqtingiz bor deb hisoblaydi apparat. Shunaqa. Qisqacha aytmoqchi bo'lgan ma'lumotim shu. Balki bu kimgadir foydalidir, kimgadir foydali emasdir, aniq bilmayman. Qo'limdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilyapman. Xo'sh, yana nimalar? Xo'p, bu yerga kelsangiz
SSR odamları. Fakat sal zamanavi maşinalar ko'p, zamanavi binolar ko'p, lekin Toshkentga yetmaydi azla. Çünkü şehir merkezide ham eski tuski uylar ko'p. Yog'och uylar ko'p, yog'och uylar ko'rdim. Eski binolar var. Eski binolar juda ham xarob binolar ham ko'p. Vilnius katta hayrat uyg'otmadi. Hoş, belki Avrupa ham boshqa shaharlari ancha rivojlangandir, lekin Pribalskada unday emas ekan. Balki bu ham seismik zonadir, balki botqoqlik yuqori darajadir. Baland binolar kam. Lekin bor, yo'q emas. Shunaqa. Hop, mana sizlarga men binolardan birini ko'rsataman, zamonaviy binolardan. Hozir bir qiziq voqea aytib beraman. Kelgan kunimiz. O'sha yerda tushib qoldik. Hozir bekatini ko'rsataman, yo'lni bu tomoniga o'tdik. Sherigim ko'k chiroq yonib turgan do'kon ekan, do'konga bor sim karta olib kelishga harakat qildi. Shu yerda men kutib turdim. Sport zal. Şu yerde kutup durdum. Bekat otomonda. Sherigim keyin bir Andijonli bir aka bilan keldilar. Shunaqa. Bu aka bizi xuddi o'sha biz yotib turgan hostelga olib bordilar. Tekinga, tanjonlar sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Yo'llari o'zi o'sha tomonga ekan, o'zlari ham o'sha yerda yashar ekanlar. Taksi qilar ekanlar bu yerda. Bu yerda taksida o'zimiz o'zbeklar juda ham ko'p. Shuna qilib yetib kelib oldik. Sizlarga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Xo'p. Toshkent beda ancha yaxshi dedim, lekin Toshkentda bunaqasini ko'rmaysizlar. Samolyot binonun ichida. Ana bino. Parkovkaga to'xtabdi. Juda qiziq. Juda ham ajoyib. Ha. Avia Solution Group. Ya'ni bu yer aeroportga tegishli bo'lgan joy hisoblanar ekan. Shuning uchun aeroport xodimlari yana bir narsa ko'rsataman. Buqani buqasi. Shunaqa gaplar. Endi aeroport bizga yaqin, shuning uchun piyoda ketyapman. Hali vaqt bor. Endi yuk bilan kelish imkonsiz-u. Hozir menda yuk yo'q. Shuning uchun bemalol ketib turibman. Ana boya aytgan uylarimdan biri. Eski. Hattoki morisidan sutini ham chiqar ekan. Pechka yoqib o'tirishibdi. Bizning qishloqdagilarga o'xshab. Bu yana ham yaxshi uylar ekan. Bundan xarob uylarni ham ko'rdik. Avtobus. Belada jamoat transporti juda ham yuqori tashkillashtirilgan ekan. Hop, liniyalar ko'p.
Yana kızık narsalardan signal tavuş ne iş bir amra mahal kaysdır halat değişti işte, komasayız umuma işitmeyesiz kaysdır mecburi halat de çoğmasa yok ki özümüz özbekli çoğmasa signal başka mahal signal işitilmeydi signal umuma yok taksisle kop lakin bizdeyin koşup kolunu kursatıp bir trafar et eli alıp yürümeydi asosan cama transportu metro yok trolleybus avtobus SSR'den kalan trolleybusla haliyen bor ve zamana öyler yan bor yangi tiptekileri malumatla kızıq olsa like ve podpiske tükmesini basıp koyuşu unutmayın. Sizlarga yana bir muhim ma'lumotlardan biri. Yunusga kelsangiz, svetoforda doim shu narsani qidiringlar. Bosasizlar va ozgina kutasizlar, kim bilmasa. Hop, hozir bosish esimdan chiqib qopti. U tomonda ko'rmagandim. Kutib turibman, yo'llar hamma tomonga ochilyapti, mashinalar ketyapti. Lekin menga yo'l berishmadi. Hayron qoldim. Keyin qarasam, knopkani bosish esimdan chiqibdi. Shunaqa gaplar. Vilnius aeroportiga ham yetib keldik. Piyoda. Menimcha bu ko'p vaqt olmadi. 15 minutcha vaqt ketdi piyoda kelishim. Shunaqa. Vilnius aeroporti u darajada katta aeroport emas. Yo, menga shunaqa ko'ringan o'tgan safar. Lekin o'ta katta emas. Mana aeroport. Hozir borib chiqish joylarini ko'rsataman. Hop, mana bu ko'rib turgan binolaringiz aeroport deb o'ylamanglar. Bu bor yo'g'i parkovka. Parkovka. Mana ichida avtomobillar. Bu tomoni ham xuddi shunday. Endi men sizlarga aeroport ko'rsataman. Mana ro'paramizda turgan joy aeroport. Kinoteatrga o'xshaydi ko'rinishi. Aeroport. Mana aeroport. Asosan bu yerde ham taksistler o'zimiz O'zbekiston, O'rta Osiyodan kelganlar, Qirg'iz, Qozoq, Tojik o'zimizkilar. Aeroport. Ana xonaga ham kelib oldik. Kutgan akamizni ham ana xonamizga olib kelib oldik. Endi yana ya. Elyorjon aka safarlar qalay bo'ldi aka? Zo'r, zo'r. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Charchamay. Mana ash xonachamiz. Sanjar aka sizdan bir salom aytib qo'ying. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Bormaysizlar. Xona bilan tanishtirib qo'yay mana. Kam turma xona deb qo'ydim. Teva mana eng katta zekimiz aşağısı. Smatrash. Smatrash za kolonna. Shunaqa. Bu safargi videomiz tamam. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Omon bo'linglar. Podpiska esdan chiqmasin.